Ota, yonimizda yo'qsiz-u ammo qaygidir vaqtdancha ketganga o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagini qo'yib, manzilga sog' omon yetganga o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga. Tugamas ekandi sog'inch muddati. Qavlamas mung'ayib qolganmi go'yo, sizning kelishingiz hamon kutyapti. Kuldim do'stlar bilan tun kirib kelgach, ko'z yoshimga qo'shilib yog'ildim. Hozir chet eldaman, uydagilarmas. Negadir aynan sizni sog'indim. Ota, qiyin ekan rostdan otasiz. Maslahatu o'git, yo'q, shundoq otasiz. Hammaning otasi o'ziga suyuk. Bugun bilinyapsiz, otasiz. Osmon uzilmadi siz ketgach to'g'ri. Rizq ham kamaymadi, hayot shu go'yo. Ammo siz yonimda turgan davrlar kengroq, sharafliroq ekanda dunyo. Sezildi, uzildi nimadir sim-sim. Indamay o'shani olib ketdingiz. Mung'aygan, sarg'aygan mag'zun ko'zlarda nedir surat bo'lib qolib ketdingiz. Alamlarim ichni kemirib yotar. Bilmam tun shu bo'lsa tong qandoq otar. O'sha siz sezilmay yurgan chog'larim yashagan ekanman juda bexatar. Bugun ahvol shudir, ko'zlarim ma'yus. Qutlug' dard yukiga sherik ekanman. Ota, yig'lab chiqdim ertalab kecha. Demak xotiram jam, tirik ekanman. Chet elda yuribman dunyo poyimda, har yondan taralar beminnat ardoq. Lekin sog'inganim rostda shu kecha tiriklardan ko'ra sizni ziyodroq. Balki aytilmagan qandaydir so'zlar. Yo'q, naqasi bo'lmagan yolg'on. Siz meni tinmasdan tinglar edingiz. Sizni tinglolmadim, mana shu armon. Topdim shu armondan yuragim yonar. Qo'rliq sababi shudir dandajon. Ilohim jannatga ravo ko'rilsam, soatlab tinglayman sizni otajon.